Bir kuni bir aka xonimiz qo'shnisiniki changyutqich so'rab kiribdi. Qo'shni, shu changyutqichingizni berib tursangiz, shu bolalarim sal yoshroq uyimda jinni iflos qilib qo'yibdi-da. Shunga xotinim kelguncha tozalab qo'yay deyman. Desa qo'shnisi ham sal ziqinaroq ekan. Ha, qo'shni, qo'ymadingiz, qo'ymadingiz-da. Mayli, berishga beraveraman, bir shartim bor debdi. Qanaqa shart ekan debdi. Shu changyutqichimni sizga beraman, meni uyimda ishlatasiz demish. Bir kuni 3ta og'ayni poyezda ketib turib gaplashib qoldi. Birinchisi aytibdi: "Meni xotinim shu homiladorlik paytida 2 kapitan, 2 kapitan degan kitob o'qiyardi. Faqat shu kitobni o'qiyardi. Mana xudoga shukr, 2ta qo'shaloq farzand berdi. O'g'il yana." Desa, ikkinchisi ham: "Ha, meni xotinim ham homiladorlik paytida 3 og'ayni botirlar degan kitobni o'qiyardi. Mana xudoga shukr, 3ta farzand tug'ib berdi. O'g'il yana" debdi. Shu payt uchinchi sheriklar ranglari oqarib o'zini qo'yarga joy topolmay qayoqqa borib kelyatmish. "Ha do'stim, tinchlikmi?" desa, "Ha, meni ham xotinim homilador. Shu Ali bobo va 40 qaroqchi degan kitobni ko'p o'qiydi-da" dedimish.